Fohishalarni ko'ring-da, nima erkak kishini jalb qiladigan bo'lsa, hammasini qiladi. Hatto turishigacha, nozlanishigacha. Hatto atirini ham, masalan, hozir endi ilm fan rivojlanib, shuna atirlar chiqqan, erkak kishi hidasa tomi ketib qoladi. Shuna atirlar chiqqan, erkak kishi sevsa, ayol hidasa tomi ketib qoladi. Liboslar. Mana nimaga, masalan, odatda shashlikpazlar yo qanaqadir hidi chiqadigan taomlar qiladiganlar tashqarilarda imkon darajada hidi uradigan joyda qiladi. Nimaga? Hidini hidlaysiz, shashlik yegisi keladi. Shuning uchun aytadiki, "Ey erkak, nikohingda bo'lmagan ayolni hidlama" deydi. "Ey ayol, nikohingda bo'lmagan erkakni hidlama" deydi. Qo'l berib ko'rishma deydi. Bir-biringga ko'z urishtirma, qarama deydi. Nimaga? Nimaga zino ko'payib ketdi? Запрещён bo'lgan yo'llardan yuruvchilar ko'payib ketdi. O'sha запрещён dan yursak, qoidani buzgan bo'lamizmi? Запрещён dan yurildi, bu jinoyatga yurilyapti bu ish. Bu zinoga yurilyapti. Mana endi mandan ko'ra menimcha sizlar ko'proq bilsalaring kerak bu zino temasida nimalar bo'lib ketayotganini. Man siz shu yo'lda.